Rossiyadagi hamyurtlarimiz diqqatiga Moskva va Sankt-Peterburgda joylashgan Abu Saxiy magazini Qurbon hayiti hamda Moskvada Altufova metro oldida ikkinchi magazin ochilishi munosabati bilan 15-iyundan 25-iyungacha o'zini qurbonlik aksiyasini e'lon qiladi. Aksiya smartfonlar va barcha mahsulotlar bilan birga hatto Abu Saxiy aviakassas chiptalariga ham amal qiladi. To'liq ma'lumot olish uchun Abu Saxiy lovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling. Telegram каналымыз Абу Сахи Рус. Ассалому алейкум, қадырдан мухлис. Сіз білін, сіз білген ва күткен канал Турфалым. РБК-ның Украина бөлімінің ақпаратыға көрі Киевні, Маринская йоналышыдагі қошыны 28-й июньден 29-й июньге отар кечесі. Красногоровкадан кейін барча нукталарны Россияге топшырып чекінішке мәчбур болды. РБК-ның Украина бөлімігі ішанылса, бу дегені Джануби фронт Россияге қолдырылды деген гептір. Эсаты батамыз, хафта Козгус агентлі Gene kayıt kalışça, 28-ci iyun günü Rusya, Ukrayna'nın Nikolaev vilayetidagi Vaznesenski aviabazasını undan keyin esa Kirovograddagi Kanatova ve Khmelnytskidagi Starokonstantinov aerodromlarını nişonga oldu. Bu paytda esa Ukrayna hava kuchlari aviabaza ve aerodromlarida qolgan barcha samolyotlarını saklap qolish uchun ularni samoga ko'tarishga majbur bo'ldi. Endi Qo'shma Shtatlarda bo'lib o'tgan sharmandali debatdan keyingi Байденның чықш хақыда қысқача сөз юритамыз. Qo'shma Shtatlarni ag'darilish arafasida turgan prezidenti Jo Baydenni Shimoliy Karolinadagi o'z saylovchilari bilan uchrashuvda ichiga ko'ra, Tramp 34 ta jinoyat ishi bo'yicha ayblangan va 400 million dollar jarimaga tortilgan kishi sanaladi va bunday odamni Qo'shma Shtatlarga prezident bo'lishi mumkin emas va Baydenga ko'ra u prezidentlik poygasidan hech qachon voz kechmaydi. Sababi mamlakatni Trampga topshirish bu Qo'shma Shtatlarni dafn qilish bilan barobardir. Hayit kencha Biden bilan salkam 40 yil faoliyat ko'rsatgan Vakillar palatasini sobiq spikeri 21-chi asr jodugari Nancy Pelosi'ni ABC News'ga bergan intervyusida ma'lum qilishiga ko'ra, Demokratlar partiyasi Bidendan boshqa siyosatchini nomzodini prezidentlikka ko'rsatmaydi va Trampni mag'lub qilishga hali Bidenni kuchi yetadi. Bilmaganlar uchun eslatma, Donald Trump 28-chi iyun kuni agar uni qo'shmasa Shtatlar aholisi yana saylasa, Xitoy, Rossiya va Shimoliy Koreya bilan dushmanlikni do'stlikka aylantirishga rasman va'da bergan. Shunday qilib, Trampni tarixiy va'dalari soni 2 taga yetdi. Birinchisini eshitgansiz. Trump Ukraina urushini prezidentlikka saylangan zahoti 24 soatning ichida yakunlashga ont ichgan. Endi xalqaro valyuta fondini 28-chi iyun kuni Ukrainaga ajratgan yangi krediti haqida qisqacha so'z yuritamiz. Washington Post agentligining axborotiga ko'ra 28-chi iyun kuni xalqaro valyuta fondi Ukrainaga yangi kredit bo'yicha bosh qotirib, Kiyevga yana 2.2 milliard dollar kredit berishga qaror qildi. Shunday qilib, Ukrainaga berilgan kreditlar 28-chi iyun holatiga ko'ra umumiy 7.6 milliard dollarga yetdi. Washington Post'ni xavotiriga ko'ra, agar urushda Ukraina mag'lubiyatga uchrasa, xalqaro valyuta fondi Kiyevga bergan 7.6 milliard dollar pulini qaytarib ola olmaydi. Bu fakt hayron qoladigan tomoni shundaki, ayni paytda Bordiyu Kiyev oq bayroq ko'tarsa, 7.6 milliard dollarni yo'qolib ketishini xalqaro valyuta fondi juda yaxshi biladi va u shunday bo'lishini bilsa-da, oq uyini bosimi bilan Zelenskiyga yana kredit ajratish chiqa qaror qildi. Endi yaqin sharq axborotlariga o'tamiz. Rus tilidagi aktual yangiliklar kanalini Rebellion va Handelsblatt agentliklariga tayanib xabar qilishcha, 28-chi iyun kuni Isroilni katta yurish oldidan Livandan o'z fuqarolarini zudlik bilan chiqib ketishini talab qilgan davlatlar soni 12 taga yetdi. Bu davlatlar ro'yxatini hozircha Kanada, Kuvayt, Germaniya, Gollandiya, Saudiya Arabistoni, Shimoliy Makedoniya, Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Irlandiya, Iordaniya, Avstraliya va Argentina boshqarmoqda.
Al-Mayadin agentligining xabariga ko'ra, 28-iyun kuni Qo'shma Shtatlarni yaqin sharqdagi havo kuchlari Hudayda shahridagi aeroportga bir emas, 4 raketa orqali zarba bergan. Hududdagi qurbonlar va talofat haqida hali to'liq axborot yo'q. Al-Mayadinga ko'ra, Qo'shma Shtatlar shu tarzda Qusichilarni Amerika flotiga qarashli samolyot tashuvchi kemani safdan chiqarganiga javob bermoqda. Qo'shma Shtatlarning ittifoqdoshi Isroil esa 28-iyun kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotida G'azo sektorida yuzaga keltirilgan ocharchilikni bo'lmagan gap deya izoh berdi. TRT agentligiga ko'ra, Isroilni Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy elchisi Gilad Erdan deganlari 28-iyun kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha departamentining ayblovini rad qilgan. Uning ichiga ko'ra, nima emish Isroil bombardimon qilib kulga aylantirgan G'azoda umuman ocharchilik yo'q. Vaholanki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti G'azodagi ocharchilikni 96%ligini isbotlab bergan edi. Turfa olam bilan Colin, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.